assalomu alaykum qadrli muxlislar bugun sizning e'tiboringizga millionlar sarflangan yettita oqshom haqida aytib o'tamiz baribir shuni aytish kerakki qimmat oqshomlar har doim ham yaxshi o'tavermaydi ba'zida də do'stlar davrasida o'tirish yaxshiroq undan ham yaxshisi kafeda do'stlar davrasida niqob oqshomida o'tirishdir keling vaqtni o'tkazmasdan reytingimizni boshlaylik yettinchi o'rinda perl harbor filmining taqdimot marosimi perl harbor filmi unchalik ham yaxshi chiqmagan bo'lsa ham uning taqdimot marosimi a'lo darajada o'tdi o'n sakkiz ming metr kvadrat maydonli ucc stenne samolyot tashuvchi kemasi ikki mingta mehmonni qarshi oldi kiraverishga ikki yuz oltmish metrlik qizil gilam to'shalgan va kino paytida tomoshabinlar ustidan ikkinchi jahon urushidagi kabi jangchi vertolyotlar uchib yurgan oltinchi o'rinda viktor pinchuk yubileyi ikki ming o'ninchi yilda milliarder viktor pinchuk o'zining ellik yillik yubileyini nishonladi fransiya matbuotining ma'lumotiga ko'ra oqshom ukrainalik boyga olti butun olti million aqsh dollariga tushgan oligarx oilasi va do'stlari uchun muhtasham kurshevil kurortida bazm uyushtirgan mehmonlarni kristina agilera va kirkue du o'z ijrolari bilan mashhur bosh oshpaz alen dyukas o'z san'at asarlari bilan xursand qilgan beshinchi o'rinda devid bonderman yubileyi yana bir yubileychi milliarder david bonderman 2011 yilda butun las vegas oligarxning bazmida to'plandi unga 7 million aqsh dollari ishlatgan mehmonlar eng mashhur mehmonxona kazino har trokda bazm qilishgan o'sha oqshom sahnaga the rolling Stones hamda robin Williams chiqishgan 4 o'rinda Elizabeth Brooksning voyaga yetgan kuni milliarder david bruksning qizi elizabet bruksning batmitsva ya'ni iudaizmdagi diniy voyaga yetish marosimi o'n million dollarga tushdi o'n ikki yoshli qizaloqning oqshomi misli ko'rinmagan darajada o'tdi otasi qizi uchun umuman pulini ayamadi badmitstvo oqshomi eng obro'li restoranlardan biri rainbov rumda o'tkazildi mehmonlarni ejils flitwuod mak hamda repper fifti sent o'z ijrolari bilan xursand qildi endi navbat reytingimizning 3-o'rniga. jan bedel bokassa 1966-1977 yillarda markaziy afrika respublikasining prezidenti lavozimida ishlagan va və buyuklik vasvasasi bilan aziyat chekkan 1976 yilda u imperatorga aylangan o'z hamkasbi bo'lgan napoleondan qabul ko'lami va hashamatdan o'rnak olib poytaxtda katta bazmlar uyushtiradi bu bazmda deyarli butun mamlakat ichgan dunyodagi eng qimmat oqshomlardan biri bo'lgan bu vaznga o'ttiz million dollar sarf qilingan oqshomning eng kulminatsion nuqtasi bokassoga toj kiydirish marosimi bo'lgan hammasi an'anaviy ən tarzda o'tdi yangi imperator mo'ynali mantiya va tojda o'z qasriga oltin karetada kirib borgan u yerda uning burgut ko'rinishidagi oltin taxta joylashgan edi oltindan yasalgan mag'rur qushning qanotlari besh metr uzunlikda bo'lgan ikkinchi o'rinda mardan playcs mehmonxonasining ochilishi reytingda ikkinchi o'rinni milliarder telman ismoilga qarashli bo'lgan mardan Place mehmonxonasining ochilish marosimi egalladi xaber turk nashri ma'lumotlarga ko'ra oligarx bayram uchun 35 million dollar sarflagan mehmonxonaning ochilish marosimiga gollivud yulduzlari Sharon Stone va richard Gere, qo'shiqchi tom Jones, paris hilton va aktrisa Monica Bellucci lar tashrif buyurgan birinchi o'rinda hassan ala sultonining yubileyi reytingimizning birinchi o'rnida bruney sultoni hassan alla balqiyoh egalladi 1996 yilda oqshom uchun 2013 yilning dollar kursi bo'yicha 40 million dollar sarflangan bayram 2 hafta davom etgan sultonni tabriklash uchun 3000 üç dan ziyod mashhur insonlar tashrif buyurgan ular orasida shahzoda Charles ham bo'lgan mehmonlar pop qiroli Michael Jackson ijrosidan qora ikrali taomlardan hamda də tantanali harbiy paraddan ham bahra olishgan qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling